Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun обзор imiz erkaklar oyoq kiyimi bo'ladi. Bizda bir-biridan chiroyli bo'lgan, sifatlari yaxshi bo'lgan O'zbekiston, Xitoy фабричный ishlarimiz bor. O'zbekistonda chiqqan, Xitoy совместный, ya'niki mahsulotlar Xitoydagi o'zimizda yig'ilgan, o'zimiz tadbirkorlarimiz chiqarishgan. Buni Xitoyda o'zi desak ham bo'laveradi. Seriya ham Xitoydagi, mana ustilari ham. Xo'sh. Assortimentlarimiz juda ham ko'p. Telegram gruppamiz bor. Ayollarga ham, erkaklarga ham kanalimiz bor. Agar kimga qiziq bo'lsa, Telegramdan nomerlar qoldiramiz. Yozsalaring, o'sha yerda man sizlarga tashlab beraman narx navosi bilan. Hatto hammasi bo'ladi o'sha. Erkaklarga ham bo'ladi, ayollarga ham bo'ladi. Narxlari bilan yozib qo'yilgan, razmerlari bilan доставка xizmatimiz hamma joyga bor. O'zbekistonda qaysi nuqtasida bo'lsangiz, o'sha yerga chiqarib beramiz. Ko'p modellar shu Skechersga o'xshagan modellar. Bu yerda сеточный, endi bag'riga havo isyapti. Xudo xohlasa shunaqa ishlar ketadi. Mana bu ham O'zbekiston mahsuloti, lekin sifatlari zo'r. Materiallari, mana подошва lari ham sifatli qilib chiqarilgan. Bularning hammasi narxi Telegram gruppamizda bor. Tezda o'tib yozsalaring, tashlab beramiz. Buni подростковый ham bor mana. Подростковый varianti. Buni sal narxi qimmatroq bo'ladi. Nimaga? Подошва boshqacharoq ishlangan. Shuni hisobiga подошва da farqi bor. Bir 5 ming, 10 ming farq qiladi narxi. Keyin Yeezy so'raganlar uchun, Yeezylarimiz bor. Oq seri, hozircha shu oq seri, mana молочный si bor. Молочный varianti bor. Xo'sh. Keyin mana bunaqa modellarimiz ham bor. Razmerlari 40 dan 44 gacha, 39 43, 39 44 shunaqa chiqadi. Bu yerda 5 talik, 6 taligi bor. Masalan, mana tovarimiz ham zo'r ketyapti. Narxlari 50 ming so'mdan, 50 mingdan chiqadi. Narxi sal arzon varianti ham bor. Shu 50 ming atrofida ko'pi. Объём ga olaman desanglar, gaplashamiz, arzonroq qilib beraveramiz. Agar kim Uzum marketda savdo qilmoqchi bo'lsa, boshqa bo'lsa, yozsalar ham biz sizlarga yaxshi narsalar taklif qilamiz. Hamkorlik qilib ishlayveramiz. Доставка qilib berib turaveradi. Xo'sh. Shu hozircha mana shularimiz bor. Mana endi ham mana boshqacha расцветка lari ham bor mana. Telegram gruppamizni qoldiraman. Yozaveringlar, aloqada bilan bo'lamiz. Доставка qilib beramiz hamma joyga. Мужской gruppamiz mana, agar topolmasalar sizlar uchun mana ko'rsatib beryapman. Telegram gruppamiz 1200 ta odam bor. Yangiliklarni tashlab boryapmiz. Mana 117 mingdan mana bunaqa ishlarimiz ham bor mana. Videoda buni ko'rsatganim yo'q edi. Mana ko'rishlar mumkin, sifatlari zo'r. Ularda internetda yaxshi sotilyapti. Bular ham mana. Bular arzon varianti 55 ming so'mdan. Объём ga yana ham tushirib beramiz. Ko'rishlar mumkin. Мужской yozgilar mana. Sifatlari bir-biridan yaxshi. Telegramdan yozsalaring, yo tashlab beraman yoki qidirib topsalar ham mana shu gruppaga a'zo bo'lib qo'yinglar. Bu o'zimizni zavodni ishlari bu 85 ming so'mdan. Nimaga 85 ming? Usti кожа buni. Ustilari кожаный, o'shani hisobiga narxicha balandroq chiqqan, lekin sifatlari zo'r. Mana ular корейский modellar bor, kim обувь bilan shug'ullangan bo'lsa biladi. O'shandan kopiya qilingan O'zbekiston varianti. O'sha o'zimiz zavodniki. Объём bor bulardan, qancha xohlasalar chiqarib beraveramiz. Mana bunaqa турецкий ishlar ham bor. Bular ham sifat вообще dahshat ekan. Taylari, seriyalari вообще zo'r, yumshoq, kiygan odam yechgisi kelmaydi. Ranglari ham bir-biridan chiroyli. Xo'sh, mana bular videoda ko'rsatilgan nimalar 49 mingdan qo'yib qo'yganmiz mana gruppaga. Bular 55 ming so'mdan mana bulari. X qilinganlar tugab qolgan, Yeezylar mana. 55 ming so'mdan. Mana shu gruppani topinglar mana. Yozuvga qaranglar, Alibazor Optim shu yerga shu bo'yicha axtarsalar ham chiqadi. Agar chiqmasa, nomer qoldirganman, o'shanga yozib qo'yasizlar. Tashlab beraman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.